Qirg'iziston poytaxti Bishkekning chekkasida Orxon Enasoy yozuvlariga yodgorlik o'rnatildi. Yodgorlik kichik bo'lsa-da, ushbu yozuvlarning Qirg'iziston uchun ahamiyati katta ekanligi aytiladi. Chunki bu belgilar Markaziy Osiyo va Oltoy o'lkalarining eng qadimiy yozma madaniyati hisoblanadi. Bu yozuvni juda ko'plab turkiy xalqlar ishlatishgan. Lekin ular orasida aynan ikki millat, qirg'izlar va o'g'izlar undan juda faol foydalanishgan. Yodgorlikni yasagan Tamila Mamatovaning aytishicha, bu yerdagi yozuvlarda bir kishining tarixi bitilgan. U mutaxassislarning yordami bilan yozilgan. Alfavitda 46 belgi bor ekan. Old tarafiga unli harflar yozilgan bo'lsa, yonlariga undosh harflar yozildi. Jamoat faoli Sadiq Sherniyaz kichik yodgorlik Bishkekning chekkasiga o'rnatilishi ramzi ekanligini aytadi. Jamoatchilik bizning qurbimiz yetgani shu. Ayni joyda o'rnatdik. Adashmasam, gruzinlar Moskvada o'z yozuvlariga atab 30 metrlik yodgorlik o'rnatishgan. Armanlar tillodan yasashgan. Nima uchun qirg'iz yozuvi uchun shahar markazida 50 metrlik obida bo'lmasin? Aslida shunday bo'lishi kerak. Bu kabi yozuvlar va toshga chizilgan qadimiy rasmlar Qirg'izistonda ko'plab topilgan. Bular Enasoydagi bitiklar va Mongoliyada topilgan Orxon yozuvlari kabi qirg'iz yozuvlaridir. Bu toshlarga ta'ziyanomalar yozilgan. Qirg'izlar bu kabi yozuvlarni keyingi tarixida ishlatmay qo'ygan. Shu sababdan ham ularni o'qiy oladiganlar sanoqli. Endi faqat toshlarda qolgan va tarixdan ma'lumotlar beruvchi bu yozuv madaniyati kelajak avlodga yodgorlik sifatida saqlanadi.